Qidiruv metal detektor yordamida tekshiruv ishlari olib boradi. Qani, bu ikkinchi valga o'tchi. Xo'jaligimizda metal detektor yordamida tekshiruv ishlari olib borilganda bu sigirimizda metal aniqlanyapti. Hozir magnit o'tkazib, chiqqan natijalarni qo'yib boramiz. Metal aniqlangan sigirimizga magnit o'tkazish natijasida ana shu metallar chiqdi ichidan. Hozir endi keyingi sigirimizga o'tkazamiz. Oo, asta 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 asta. Jim, jim. Vash vash. Bo'ldi, bo'ldi, jim. Hoppa. Ha, ikkinchi molimizdan chiqqan natijalar. Mix aka, mana birinchi onchi. Mix, mix, ha. Bitta mix. Bitta sim. Beshloqcha bor. Derazani mixi qayerdan tushgan bo'lsa. Ha, bu xo'jaligimizda metal aniqlangan sigirlarimiz barchasida magnitli zond o'tkazib metallarni olib chiqdik. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Biz telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Xizmatlarimiz 24 ga 7.